Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Chinoz UZ kanalining ashaddiy va qadrli aziz muxlislari. Bugun 2024-yil 13-oktyabr haftani yakshanba kuni Chinoz tumani Chinoz mol bozoriga qo'nib bosgan haqida video yozib qolamiz. Ketdik bir yalaydi. Hormel, assalomu alaykum. Ona bola sotilyapti, bolasi? Urg'ochi. Urg'ochi. Qancha urasizlar bunga? 13. 13 urasizlar. Yo'q. Qancha qilasiz o'zi? Endi keldi. Endi keldi, 17 dan so'rasan. Xo'sh, mo sotilyapti. Urg'o qancha suti bor buni? 5-6. Bola urg'ochi. Angus qo'yilgan urug' ha? 17 yaşlı bir kamur, endi kelishibdi hozir. Biraz yana o'zlar. Mayli, bozorlarni bersarcha bo'lsin. Hurmatli, assalomu alaykum. Ona bola, bola urg'ochi, xonojon. Necha oylik bo'ldi aka? 5-6 oylik. Nechinchi bolasiz? 6-chi bolasiz. Ona bola sizga qayerim ol aka? Ishonobod. Toshkent Chinoz tumani Ishonobod. Ya, yebichi qanaqa? Tani joni sog'. Yebichi javob berasiz. 6-chi bolasiz xonojon. Qochmaganmi aka? Noaniq. Noaniq endi. To'g'ri. To'g'ri gapiryapsiz. Aka, bu qoz suti bormi yo'qmi? Qancha? 6-sa erta kech bolasidan tashqari 6 suti beradi. Dehqonsa dehqonchilik. To'g'ri. Qurbat akalar ko'ringlar, ona bolalar. Demak, yebichi joyida tana joni sog' bola qonojin 6 sutga ertagacha olaversin. Narximiz qanaqa bo'ldi? 18 million kami bor. Sira berasiz. 13 yaringa bermadingiz. 18 kami bor, 13 yaringa berishmadi. Mana shu ona bolani sotaman, sotasiz xudo xolasa. Qiziqqanlar bor. Olaman degan nomer qoldiramizmi aka, telefon raqamingizni? Ayting nomeringizni. 94-li. 518 36 92. Ismingiz? 97. Asrorbek? Asadbek. Bo'ldi, bo'ldi. Asadbek aka, qolsanglar xudo xolasa, mana shu ona bola sotiladi mana. Bola urg'ochi. O'zimizni mesim bor. Aka, charchamang, bozoringizni bersak, kuni puli nima? Bo'g'ozmi, qisirmi? Bu ham non. Non. Non aka, u ham sotlar qo'l. Sigir, suti bormi yo'qmi? Suti bor aka. Qancha suti bor? 3ta. 3-4da. Bolasi bebola ekanda. Ha. Yo, bolasi ham qoldinglarmi? Bolasi sotilgan. Sotilganmi? Qancha urasiz bunga? 10 kami bor. 7.5 qilishdi. Demak, bu ham sotiladi. Xohlab bolali, xohlab bolasiz. Telefon qilaverasiz Asadbekka, xudo xolasa. Sotilmasa. Ha, telefon orqali, xudo xolasa, YouTube orqali. Aka, charchamang, bozoringizni bersak, kuningiz hali sog' bo'linglar aka. Sigirlarimiz ko'rinishlari. Assalomu alaykum, hurmat. Jiya, yaxshimisan? O'zimizning mahallaning moli. Muzaffar moli. Olmazor Novoy ko'chasi, Xumo. Bolasi? Buqacha. Buqacha. Nechi kunlik bu? Bir hafta bo'ldi kecha. Bir hafta bo'ldi, xudo xolasa. Nechinchi bolasiz? 4-inchi. 7-8 litr suti bor. 7-8 suti bor. Qo'yiq. Qo'yiq. Yaxshi. Sog'ib soqqansizlar? Ha? Sog'ib ichgansizlar? Ha, o'zimiz sog'ib ichgan. 150 ko'rsatinglar. 7-8 suti bor deysanmi? Ha, ha. Voy jon bor mana. 7-8 ga ertagacha olaversin, ha, tekshirib, sog'ib. Ha, sog' bo'lib. O'zimizni mahallamiz bor mana. Ko'rinishi. Muzaffar, qancha so'rayapsan bunga? Ha? Qancha so'rayapsan? 15 qillar. Bozor. 15 ga bermading. Yo'q. O'zi qancha so'rayapsan? 20 so'radi. Qancha qildi? 15 dan tepaysa berasizlar. 15.5 bo'lsa, 10-15 3 bo'lsa. 15 dan tepaysa beringlar xudo xolasa. Ona bola, bola buqacha, ham bir haftalik bo'ldi. Mana. Biz qakukalarimizga nomer qoldiramizmi? Telefon raqamini qoldirasanmi? Ayt nomering. 99-lik. 406. 93-73. 93-73 aloqasi qasdlar Muzaffar ukamizga. Xudo xolasa, mana shu ona bola sotiladi. Suti quyuq deyapti-da. 5-6 ta ertagacha olaversin. Xudo xolasa, sigir zo'r, yomon emas. Mana eti ham, o'zi ham chiroyli. Qora sigir ekan. Bola novozcha. Muzaffar charchaga bozoringa bersa, kuning hali sog' bo'l ukam. Ey, hurmatli, assalomu alaykum mana. Hurmatli obunachilar, so'raganlar bor. Kichkinagina ro'zg'or bob degan, hamyon bob degan sigirlar keldi mana. Yosh. Birinchi bolasimi? Bola urg'ochi. Xonojon, necha kunlik bo'ldi? Necha oylik? Bir oylik bo'ldi. Bir oylik, birinchi bolasiga xudo xolasa mana. Yeb ichishi tani joni? Qayeri moli? Paxtani. Es Toshkent. Chinoz tumani Es Toshkent. Paxta deyiladi hozir. Ranglari ola kichkinagina, mo'jazgina sigir sotilyapti xudo xolasa. Ertaga qancha suti bor? 2 litr suti. Birinchi litr. Birinchi litr bolasidan tashqari 2 litr beradi.
Qara bu yer kichkinagina. Bu narximiz qanaqa bo'ldi endi narxi? Eng asosiy joyga keldik-da. 13 million so'radi. 13 so'rayapsizlar, kami bor. Ular narx qildimi? Qildi. Qancha qildi? 8.5 ga bermadinglar. Demak, hurmatli obunachilar, hurmatli chorva ishqibozlari, sigir olaman akalarimiz 8.5 ga beraman. Ozgina qo'ysa beriladimi? 8.5 ga berishmadi. Puli kamroq bo'lgan aka-ukalarimizga mana. 2 litr ichyapti, yaxshi yeb ichsa, xudoga sut ko'payadi. Nasib qilsa mana, molni usti og'zida dedi-yu. Qiziqqan aka-ukalarimizga telefon raqam qoldiramizmi, jiyan? Ayo. Ha, qoldir. Telefon. Telefon raqam qoldirar ekanmiz, oxir ko'ndirdik. Ay. Ha, 95 lik ekan. 052 0579. 0579 aloqasi qasizlar, xudo xolasa. Gap yo'q. Charchamanglar, bozorlarni bersa kuninglar qara, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Charchamasdan. Ona bola olib kel zo'rlarni, xudo xolasa. Bola buqacha, novoz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamasdan. Assalomu alaykum. Novoz, necha oylik bo'ldi aka bu? Bolasi 3 oy 2 yarim oy atrofida. Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasiga xudo xolasa. Onasi qochmaganmi? Aniq emas yaqin. Bo'ldi, to'g'ri gapirasan aka. Bola birinchi bola novvozcha 3 4 oylik bo'lib qolgan. Yeb ichsa tanajoni qayerim ol aka. O'zimiz uchun ozim esning mol. Erta kech bolasidan qancha ustiga beramiz? 5 litr. Ko'pi maqtamaman 5 litr erta kech. Yelina ko'raylik mana. Yelina ko'rasiz. Ertaga 5 litr sut bola novvozcha. Aka bunga qancha so'rasiz endi? 15 so'm deyapti. Kami bor. Bozor danga qancha narx qildi aka? 12 ga bermadingiz. Demak, 12 ga berishmadi. Xudo xolsa ozgina qo'y sotiladi. Qiziqqanlar ona bolani nomer qo'yamizmi shib? Ayting. 97 lik. 537 1918 aloqasi qilsangiz? Zafar. Zafar aka aloqasi qilsa, xudo xolasa, mana shu ona bola sotiladi. Ko'rib, tekshirib sog' bo'laveradi. Bola novoz. Asosan qiziqqanlarga. Oka charchamang, bozoringizni bersak, kuningiz xayrli bo'lsa, sog' bo'ling aka. Sigirim sotildi, xudo xolasa, mana hurmatda. 16.5 million bo'pti. 16.5 millionga baraka bo'pti mana. Tinig'idan so'raganlarga. Bola urg'och ekan. Novoz, 10-chi. Barakasin bir. Assalomu alaykum, xormi yo'q. Yaxshimisiz? Bola nimadan qoladi? Bola urg'ochimi, novozmi? Novoz. Novoz. Necha oylik bo'ldi, og'a? Bolasiga bo'lgan bo'lsa 4 oylikda. 4 oylik. Nechinchi bolasiz? 3-chi bola. 3-chi bolasiga ona bola sotiladi, xolasan. Umumiy ko'rsam qo'yinglar, og'a. Mol qayer ekan, og'a? Yallamani. Yallamani mol. O'zimiz uchun oz yallama esning mol. Yeb ichi tanajoniga javob berasiz. Javob beraman. O'zimizni mesning mol. Ro'zg'or bo'pti. Qancha suv ertagach bolasan tashqari? Ertagach 4 litr bor. Ertagach shuni yilini ko'raylik. 2 litr, 2 litr. 2 litr ertalab, 2 litr kechqurun. Bolasan tashqari 4 litr suvga beriladi, xudo xola mana. Yeb ichsa javob berasiz. Ertagach 2 litrdan 4 litr suvga gapdi. Yeb ichsa javob. Bu narxi qanaqa bo'ldi endi asosiy joyi? Narxi 14 so'rayapti. 14 so'rayapsiz, kami bor. Kami. Bozor narx qildimi? Bozor 12.5 bor. 12.5 bermadi. 12 qildi. 12 qilib to'xtadi hozircha. 12 ga yetib to'xtadi. Hurmatli akalar, mana ko'rib, uyga baho berasizlar. Qiziqqanlarga ona bola olaman deganlar bor. Novosa, ro'zg'or bo'lib, puli kamroqlarga. Telefon raqam qoldiramizmi aka? Ha? Telefon raqamingizni qoldirasizmi? Ayting nomeringizni. 7 lik. 97 lik. 537 537 24 24 69. 69 aloqa chiqasizlar. Xudo ismingiz kim? Umar aka? Nurhamat aka aloqasi kelsa, mana shu ona bola sotiladi. Xudo xolasa, ko'rib, tekshirib sog' bo'laveradi aka. Bundan muammo bo'lmaydi. Yo'q, egasi yo'q. Bolasi novoz. Bola novoz. O'zimi rasmiga o'ldim. Bo'ldi, bo'ldi. Charchamang, bozoringizni bersak, kuningiz xayrli, sog' bo'linglar. O'zlarini oldirmadilar akamiz. Mana charchamanglar. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Ya yaxshimisan, charchamayapsanmi? Ona bola sotilyapti, xudo xola. Bolasi? Urg'ochi. Urg'ochi, xonajon. Necha oylik bo'ldi? 5 oylik. 5 oylik. 5 oydan oshdi, xudo xolasa. Nechinchi bolasi bu? Birinchisi. Birinchisi. O'zi qochmaganmi? Yo'q. Qochmagan. Qayerdan olding? 30 yillik. O'zimiz 30 yillik. Chinoz tumani 30 yillik. Ay, bidongani bo'yi, dedi. Yeb ichi qanaqa tanajonlari? Yaxshi, sog'lom. Sog'lom, yeb zo'r ichadi. Bolasidan tashqari qancha suti bor? Erta kech. 5-6 sutni beraveradi. Yelini ko'ramiz. Yelinlarni ko'rasiz mana. Mana ko'rib ishlab olaylik. Buni qancha so'rasan, jiya? Narxi. 16 million kami bor. 16 so'rashyapti, kami bor. Bozor narx qildimi? 13 qilishyapti. 13 ga bermadinglar. Yo'q. Jigarrang, shvetrang ekan. Bola urg'ochi, xudo xolasa. 5-6 suti bor.
Yemişi joyda. O'zimiz uchun ozmi eslim oldi. Qiziqqanlarga nömer qo'yamiz do'stlar. Qo'yamiz. Aytdim. 97-lik. 97-lik. 748. 748. 42. 46 aloqasi qasizlar. Mana shu ona bola sotiladi xudo xolasa. Siyam bozorlarni bersin, charchamanglar, kuningizlar xayrli sog' bo'l. Hormaylar, assalomu alaykum. Yaxshimi sizlar, charchamasizlarmi? Jem olib keldinglarmi? Bola nima ekan, aka? Bola bola. Bolasi nima? Bolasi novasi? Necha kunlik bo'ldi? Dushanba kuni 16 kun bo'ladi. Dushanba kuni 15 yarim oylik o'tdi. Ona bola sotilyapti, bola novasi 15-16 kunlik bo'lgan, xudo xohlasa. Nechinchi bolasi, aka bu? Ikkinchi bolasi. Mol qayer ekan? Sen o'zim eslim bolam. Bitta olib qo'yilar, aka, uzoqdan. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Ona bola rangi olasdan novosi so'raganlarga bittalandir olamiz aka. Aka bu yebichiga javob bormi tanijoniga? Bolasidan dasa qancha suti bor? 10 ta suti bor. Javob kelibdi. 10 ta suti ko'rsam mana yelinlarni ko'ramiz. Yelinlari tirsillab turibdi oxiri. Rangi ola. Ikkinchi bolasiga novosi tuxon. Aka bunga narxlar qancha qo'ydinglar? 17.5 bozor. 20 so'rayapsiz, 17.5 bermadingiz. Nima 20 so'rayotdik, 17.5 berishmadingiz. 20 za mana umumiy ko'rishlari. Tani joni so, rangi chiroyli mol. Ekel. Bozor qancha qildingiz? 17.5 qilib bermadingiz. Mana shu molni olaman deganlarga nomer qo'yamiz, telefon raqamingiz. 94-lik. 979. 0425 aloqasi qasiz. Mana shu ona bo'l sotlar xudo xolasa. Ismingiz kim? Muhammadjon. Muhammadjon akamizga xudo xolasa. Jiyan bilan kelgan o'g'illari. Dangal-dangal gapirmaysiz, uyalasan, jiyan. Mayli, aka charchamang, bozoringiz bo'lsa, kuningiz xayrli, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatlar. Hurmatli obunachilar, sigir zo'rlarigidan ona bola sotiladi. Bolasi novosi aka? Novosi xudo. Necha kunlik bo'ldi? 1 haftalik. Nechinchi bolasi aka? 2-chi bola. 2-chi bolasi. Mol ushlab turgan yaxshi. Aka qayerim oli? Yashib. Sigir qayeriki? O'zimiz mesli mol. Yebichi tanajoni cho'tki javob berasiz. Erta kech bolasidan tashqari qancha suti bor? Sutini bilmaymiz, yani bir haftalik bo'ldi. O'g'izmi hali? Sog'ilmadimi hali? Yerlandi ko'raylik, hali sog'ilmabdi sigirimiz. Hali sog'ilmadi. Ha, tayinli sog'ilgan. Aka bu qancha so'rayapsiz aka bunga? Qancha so'rayapsiz? Narxi? 16 million so'rayapsiz. Ona bo'lib 16 so'rayapsiz, kami bor. Qancha qilishyapti? Qancha qilishdi bu? 13.5. Sigirimiz ko'rinishlari 13 million 800 chiqdi mana ona bola sigirimiz mana. Ya rozi bo'lib bering mana. Savdo bo'ldi, xudo xolasa. Nega bitta mol so'radi? Shep o'zlari mana. Harakat olding. 13 million 800. Bor baraka, yollarda. Avdagi endi borini qidiraman. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, mana sigirimiz 13 million 800 qilishyapti, hali berishmadi. 16 so'rayapsa. Gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka hammasi. Charchamanglar, bozorlarni bersin.